Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli mehribon musulmon ahli, yaxshimisizlar, tanijoningizlar sog'mi? Xo'p, hurmatli obunachilar, bugun yana angelalarimiz kelibdi. Mana xudo xolisa sizlarga bir chetda ko'rsatib o'tamiz albatta. Xo'p. Mana mana spitsalar, hurmatli obunachilar, xorazon chekichlarimiz. Mana ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli yangiliklarimiz kelibdi. Hurmatli obunachilar, endi mana bunaqa narsalarimiz. Bu narsalarimiz, hurmatli obunachilar, bu hozirgi kunda non yasashni bilmaydiganlar uchun maxsus juda ham zo'r narsa yaratildi va qolaversa zo'rosa o'zi moda bo'lyapti. Endi bunaqa chekishlarimiz ham bor mana. Bu chekishlarimiz xonasida yasab ham beriladi. Xonasi 3likdan tortib 10likgacha ketaveradi razmir. Xonasilar harfda ismlarga moslab ham qilib beriladi. Bag'dagilarimiz 5li, 6li chekishlarimiz harfli, gulli, paxta gulli, ravashka gulli. Hurmatli obunachilar, bu ham chiroyli va yangi keldi bular bugun. Xonasi ba'zi spetsiyalarimiz bor va uy nonga ham bunaqa spetsiyalar keldi. Mana hurmatli obunachilar, endi mana bu tom tevalarimizda ko'rsataman mana. Bu patronga albatta 3 kilo 4 kilolik patronlargacha xohlagan har xil tempda gullar bor. Bu yerda paxta gul, bag va qolaversa har xil bagli narsalar bor. Buni albatta nonni betiga suqib surkagandan keyin bosiladigan narsalar bular, hurmatli obunachilar. Endi mana qanaqasini o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Hozirgi kunda mana juda ham zo'r moda bo'ldi bu ramashka. Bu nerjavekali chaqlanmaydigan va qolaversa eng zo'r metaldan bo'lgan nerjavekali spetsiyalarimiz 5 talikdan tortib 8 talikgacha bor. Xo'p, endi hurmatli obunachilar, mana hozir dostavka Farg'ona, Andijonga dostavka qilib qo'yganmiz. Mana lichni o'zim olib borib jo'natib beraman. Hurmatli bizni qo'llab-quvvatlab ko'rib borayotgan obunachilarimiz uchun maxsus qilib tayyorlab, mana o'zim ikkita komplekt bo'ldi, mana ochib ko'rsatishim ham mumkin. Mana ichida hurmatli obunachilar, bitta komplekt qilib jo'natilgan. Mana mana hozir jo'natayapman 8 talik spetsiyamiz. Qolaversa bunaqa bosmamiz. Mana mana shular bitta komplekt bo'ladi. Hop, bunisi bu ikkinchi komplektimiz 10 talik. Buni ham zakaz qilishgan albatta. Mana bunisi har doimgida bosadigani bor. Shular hammasi bitta komplekt bo'ladi hurmatli obunachilar. Endi mana yog'ochli, yong'oqli yog'ochli taxtalarimizdan yana yangilari keldi. Hop, endi o'zi tarilkani uniga bosadigan bunaqa yangiligimiz ham keldi mana hurmatli obunachilar. O'zi buni juda ko'p kishi olyapti. Bu ham bu juda yangilik bo'ldi shu bugungi kunda. Sababi buni teshigi yo'q. Lekin buni bo'zib ko'rsangiz albatta juda ham chiroyli tarzda chiqyapti. Endi mana bugun 3 dona, 4 dona olib kelinganda undan 1 dona qoldi. Buni lichni o'zimiz reklamaga chiqazamiz degan maqsadda olib qoldik, xudo xolasa. Endi bu yangilik, bundan ham albatta olib ishlatib ko'ring. Albatta foydasi juda ham zo'r. Mana bugun kelgan yangiliklarimiz, qolganlari. Hurmatli obunachilar, mana juda ham xudo xolasa sifatli va garanti sifatiga xudo xolasa dostavkalarimiz bor. Albatta Telegram kanallarimiz ham bor, ha Baxtiyor. Nomi nima edi Telegram kanalimizni? chekishlar.uz. chekishlar.uz deb yozsanglar Telegramga, albatta kanallarimiz chiqadi. O'sha yerdan kirib xohlaganingizcha tanlab ko'rib olsanglar bo'ladi hurmatli obunachilar. Hop, endi yana qolganlarni tanishtirib o'taman. Albatta sizlarga yoqsa kommentariyada albatta fikr qoldirasizlar degan umiddamiz. Mana uy noniga moslangan, katta nonlarga moslangan narsa chekishlarimiz va katta patronlarga mana hozir hamma guldan kelgan, mana chiroyli va sifatli. Xudo xolasa buyurtma berishinglar mumkin. Hurmatli obunachilar, mana ba'zi joylarimiz har xil turdan bor. Ba'zi katta patronlarniki bor mana hurmatli obunachilar. Ko'rib turganingizdek juda ham boshqacha. Bu yerda yanada boshqacha. Xudo xolasa mana ko'rib turganingizdek hamma xili bor. Kimga qayerga bo'lishdan qat'iy nazar, ekran ostidagi raqamlarimizga albatta telefon qilishinglar mumkin. Unda WhatsApp, Telegram, Imo
saytlarımız açılgan. Telefon kılıp boylansan ne yapın böyle? Olur seni çıkaz. Ha, bana hem cüzdan hazır. Patrilege cüzdan hem çıroğlu. Çıkıptı bu ne mege deyip öyle şey ne mümkün. Albatta bu zuvalin havasını çıkazı için cüzdan zor mahsus narsa tayilan ya umatı ya bu neçile. Daha önce bundan albatta olup bosib ko'rsanglar, buni bosgandan keyin albatta havolari chiqib ketadi. Podyomlari bir xilda podyom beradi. Pandoningiz g'urra podyom bermaydi. Shunga shuni bosilsa juda ham zo'r bo'ladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, kimga va qayerga kerak bo'lsa albatta ekran ostidagi raqamlarimizga telefon qilinglar. Albatta o'zimiz bilan bog'lanasizlar. Hurmatli do'stlar, sizlar bilan yana yangilik orqali ko'rishguncha xudo xolisa sog' bo'linglar. Joningizga sog' bo'lsin.